Assalomu alaykum. Balotani haydayapmiz mana. Sog'liqpayaga tushgan. Ozgina qoldi, botib qolishi. Mana botirib qo'yadi hozir. Yuramiz keyin traktor qidirib. Kirib ketyapti. Deyani haydamaymiz. Hozir yana orqaga yuraman deydi bu. Hozir mana shu chekkaga gapirmadim, mana shu yerdan arqadan suv o'tib, suv kelibdi bir qancha desam bir 20 metrlarga kelganda, shunga hozir yorug' yozdi. Zadni perod qilib haydaymiz desam, bu onaga borib zadni perod qilib kelyapti, aylanib kelyapti. Keyin bu taraf mana shu yergacha. Buni ham hozir shu yergacha haydab qo'ysa, keyin bu yoqni haydasa bo'laveradi-da, qorong'i tushib ketsa ham. Hozir bu yoqda ko'rinmaydi kechasi. Kechasi bir botib qolgandan keyin eng yomon narsa bilasizlar. Mana qarang mana. Yaltirib ozga o'zi ko'rdilarni chiqolmay ham qoldi. Chiqib ketdi, qiynalib bo'lsa ham. Endi bo'yi necha metr endi bilmayman, endi 100-150 metrmi shunaqa yo'q. Bug'doy ekar ekan. Bular bug'doy ekib, bu yerda mana Maxim degan qishloq ekan. Abedadan keyin. Balki adashayotgandirman. Nomi esimdan chiqib qoldi. Bug'doy ekar ekan, bug'doy o'rgandan keyin sразу sholi ekar ekanda bular, zo'raganlar ekan. Hozir naryoqda o haydalgan joylar ekib ham bo'pti o'sha. Постоянно shunaqa qilib ekishar ekan. Hozir yana bir 3 kurik qilsa o'sha loydan chiqib ketadi. Keyin bu yog'iga bossa bo'laveradi. Bu Lowell 1654 dedim ben. Bu zo'rligi haqiqatan jo'sk traktor ekan, lekin baquvvat ekan. Men minib ko'rdim, hozir haydab qildim. Endi 15 sm, ham 20 sm haydayapti-da. Hatto mana 35-40 ta haydab ko'rmadim. Tortishi yaxshi. 1600 оборот. Bunaqada yurilibdi. Zo'rg'a chiqyapti o'zi. Tugayapti, oldilar. Ancha bu yerlarda botmasa ham kerak endi, bilib bo'lmaydi-yu. Hayda deyapti, qo'rqyapman deyapti, botib qolaman deb. Botib qolaman desa botadi-da. Qo'raman madislar. Lowell 1654 ekan.
Yana shu loyga tashlayapti. Endi qanday bega bug'da ekan bilmadim ekan. Ha, yaxshi ketadi. Yalarga diski-piski qo'ratdi. Chizilma. Bunaqa gaplar. Soatdan 5 bo'lyapti ana. Nechida tugaydi bu bilmadik. 4 gektar yer ekan. Mana tugatekchi bilamiz. Poka hammaga.